Assalomu alaykum do'ppadagilar. Mana biz ichki kiyim do'konlarimizda bularimiz 14 mingdan, bularimiz 22 mingdan. Bular ham 14 ming pachkaga, hammasi pachka narxida 14 mingdan. Bularimiz 22 ming. Hop, pijamalarimizga kelsak, pijamalarimiz pachka narxida 80 ming. Doniga ham beriladi. Doniga 85 ming bo'ladi. Har xil rasvetkalari bor. Bu pijamalarimiz ham 80 mingdan pachkaga. Peniyerlarimiz bor. 35 mingdan boshlanadi. Peniyerlarimiz ham donaga beriladi. Mana komplektlarimiz 38 ming. Pachkaga 36 ming. 32 ming. Mana mamashalarimiz 26 mingdan pachkaga, donaga ham beriladi hammasi. Pijamalarimizga kelsak, mana 45 mingdan pijamalarimiz pachkaga. Bularimiz 40 mingdan. Bular ham 40 mingdan beriladi pachkaga. Donaga hammasidan beriladi. Plakkalarimiz 12 mingdan, mana 8 mingdan pachkaga. Dona narximiz 10 ming bo'ladi 8 minglik plakkalarimizda. Mana bularimiz 6 ming. Bular 5 mingdan. Mana bular 5 mingdan. Bularimiz 10 ming. Mana qalin kashmir plavkalarimiz 12 mingdan. Bular 6 mingdan. Mana bu plavkalarimiz 9 ming. Pachka narxi hammasi donaga ham kelishilgan holda beriladi. Mana 13 ming. Eski pijamachalarimiz bor. Pachka narxi 9 mingdan. Pachkada ikkita 4 yosh 5 yoshga tushadi. Nima qilyapsiz ha? Plavkalarimiz ochiq holati. Mana bular 8 ming. Bular ham 8 ming. Bular 9 ming kashmir. Bularimiz 12 ming. Mana bularimiz 13 ming. Pachka narxida. Donaga 15 ming beriladi. Mana bularimiz 8 ming pachkaga. Donaga 10 ming beriladi. Ko'pini ha, bor ekan. Oxir tashadimi, tegirmi, ishdan tegirmi? Bularimiz pachkaga 39 ming beriladi. Donaga 45 ming.